Salom do'stlar, men Amirxon Umarov sizlarga Janubiy Koreyadan keltirilgan Sanmi Jenshin ildizidan uy sharoitida sharbat tayyorlash va iste'mol qilish usulini o'rgataman. Sanmi kompaniyasidan buyurtma qilingan Jenshin idishini ochamiz. Ildizni qadoqdan chiqaramiz. Jenshin ildizini oddiy suvda yuvib olamiz. 2 yoki 3 litrga mo'ljallangan shisha idishga ildizni solamiz. 30-40 darajadagi iliq suv bilan shisha idishni to'ldiramiz. Idish qopqog'ini yopib, 2 kunga salqin joyga olib qo'yamiz. Tayyor bo'lgan suvni grafinga quyamiz. İldiz solingan shisha idishga har 2 kunda yangi suv quyamiz va shu tariqa 25-30 kun davomida Jenshin ildizidan foydalanishingiz mumkin. Tayyor bo'lgan grafindagi ildiz suvini kun davomida o'zingiz va oilangiz bilan istalgan vaqtda iste'mol qilishingiz mumkin. Jenshin sog'lig'ingizni yaxshilab, immunitetingizni ko'tarib, faolligingizni oshirishga yordam beradi. Sanmi tabiiy Jenshin ildiziga hoziroq buyurtma bering. 71 kod bilan 203 63 63.